Assalomu alaykum, do'stlar. Biz kechki videolarimizni boshladik. Bu videoni olishimizdan maqsad ko'pchilik aka-ukalarimizdan Telegram kanalingni topolmayapmiz, YouTube kanalingni topolmayapmiz degan aka-ukalar uchun biz bu videoni olyapmiz, do'stlar. Demak, do'stlar, diqqat, videoga e'tibor beramiz. Biz hammasi bilan sizlarni birma-bir tanishtirib o'tamiz, do'stlar. Bu o'yinda главный sovrin Lasetti avtomashinasi, do'stlar. Qolganlari esa pul yutuqlari. 6 dona 40 ming rubl. Do'stlar, e'tibor beramiz pul yutuqlariga. 6 dona 40 ming rubl, 8 dona 20 ming rubl, 15 dona 15 ming rubl, 15 dona 10 ming rubl, 15 dona 5 ming rubl, 20 dona 3 ming rubl, do'stlar. 100 ta keyingi turga sovg'a bilet ham qo'yganmiz, do'stlar. Jami prizlarimiz 79 ta. YouTube'da YouTube kanalingni qanday topamiz degan akalarimizga YouTube'ga kirib, do'stlar, bizning 9 TV kanalini qanday topmoqchi bo'lsangiz, lotin harflarda 9 TV deb yozsangiz, do'stlar, bizning kanal sizga chiqib keladi, do'stlar. YouTube kanalimizni topganingizdan keyin YouTube kanalimizni bosh pastida, do'stlar, Telegram ссылка mizni qoldirganmiz. O'sha Telegram ссылка ni ustiga bosib, bizni Telegram kanalga a'zo bo'lasiz, do'stlar. Biz hozirda 3 kunlik aksiya e'lon qilganmiz, do'stlar, biletlarimizga. Boshida boshlaganimizda bilet narxi 1,5 ming rubl edi. O'zbekistondan turib bilet olish 200 ming so'm edi, do'stlar. Hozirda aksiya narxida, do'stlar, biletlar atiga 1000 rubl, O'zbekistondan esa 150 ming so'm, do'stlar. Aksiya 2 kun bo'ldi boshlaganimizga, do'stlar. Aksiya tugashiga 1 kun qoldi. Ertaga kechki soat 12:00 da aksiyamiz to'xtaydi. Tezroq shoshilamiz, do'stlar. Biletlarimiz kam. Tezroq sotib tugatsak, finalda e'lon qilamiz. Do'stlar, bitta yangilik qilmoqchimiz. 9 TV kanalida bitta yangilik. Juda zo'r yangilik, do'stlar. Buni sizlarga aytishim shart, do'stlar. Biletlarni sotib tugatganimizdan keyin прямой efir boshida, do'stlar, biz eng ko'p bilet olgan insonga, do'stlar, 1000 dollar подарка qilamiz, do'stlar. 1000 dollar. E'tibor beramiz. Eng ko'p bilet xarid qilgan odamga biz o'shani ko'rib chiqib, kim ko'p bilet olganligini efir davomida ko'rib chiqib, do'stlar, 1000 dollar sovg'a qilamiz, do'stlar. Shoshilamiz. Aksiyada biletlarni xarid qilib qolamiz, do'stlar. Aksiya ertaga tugaydi. Eng ko'p bilet olgan ishtirokchimizga 1000 dollar sovg'a qilamiz, do'stlar. 1000 dollar. Demak, YouTube kanalni topamiz. YouTube kanalidan Telegramga o'tib a'zo bo'lib qo'yamiz, do'stlar. Biletlar kam qoldi, tezroq shoshilamiz. WhatsApp nomerni men sizlarga qoldiraman. WhatsAppdan murojaat qilib gaziga bosamiz, do'stlar.